birinchi maydon yana gaz bilan svet narxi oshar ekan. Qani olchi bu yoqqa? Oxirgacha o'qimabsan-ku. Mana nima yoshini yozib qo'yibdi-yu. Rekonstruksiya qilinar ekan, turbo almashtirilar ekan, simli yangitib o'tkazilar ekan. Yana ortiqcha pul to'laymanmi shunda? Agar tejab ishlatsang, o'g'il qilmasdan ishlatsang boru, senga ham yetadi, menga ham yetadi. Pulni ham ko'p to'lamaysan. Yana oxirgacha o'qimabsan. Kam ta'minlanganlarga davlat o'zi to'lab berar ekan. Men ketdim bo'lmasam. Qayerga? Mahalla komitetiga kam ta'minlanganlarning spravkasini qo'yaman o'zimga. Chol, shunga meni ham kallam yetmabdi. Ketdik billa. Ketdik. Anu tanidingmi? Solixon boyvachcha o'g'li-yu. To'xtatdi. Ha, bolam. Kim bilan urushga qilib qo'ydim-yu? Suddan xat kelibdimi? Mahalla komitetiga kelsan. Yo'q, doda, mahalladan kam ta'minlanganlik haqida spravka olmoqchi edim. Bu kam ta'minlangan bo'lsa, biz umuman ta'minlanmagan ekanmiz-a, deymiz-a?